Assalamu alaikum, hormatli okuyucum. Bugün sizler bilen leksikologiya bölümüne kirish va leksikologiya bölümüne tegishli bo'lgan o'zbek tili leksikasining boyish manbalari mavzusida suhbatlashamiz. Har qanday til faqat o'z so'zlaridan iborat, sof, ya'ni o'z tiliga mansub bo'lgan so'zlardan iborat bo'lmaydi. Buni barchamiz bilamiz. Ya'ni har bitta til turli xil xalqlar bilan ijtimoiy, iqtisodiy aloqada bo'lganligi sababli o'z-o'zidan boshqa tillardan har bitta tilga boshqa so'zlar kirib kelishni boshlaydi va o'z-o'zidan har bitta til asta-sekin boyish jarayonini boshlab yuboradi. Demak, bugungi o'tadigan darsimizning rejasi quyidagilardan iborat. Bugun darsimiz davomida siz bilan o'zbek tili lug'atining boyish tarkibi hamda o'zbek tili lug'atining boyishida ikkita manba, ichki manba nimadan iborat u, o'zbek tilining tashqi manbasiga nimalar kirishi xususida gaplashib olamiz. Hozirgi o'zbek adabiy tili o'ziga xos necha asrlardan beri rivojlanib o'sib kelayotgan tillardan hisoblanadi. Barchamizga ma'lum o'zbek tili mustaqil til sifatida 11-asrda shakllanishni boshlagan va o'z-o'zidan o'zbek tiliga aynan bir nechta so'zlar tarixiy jarayonlar sababli kirib kelgan. Aynan bunday jarayonlarga sabab bir nechta voqealiklar ham bo'lishi mumkin. Jumladan, O'rta Osiyoga qilingan turli xil xatti-harakatlar, ya'ni turli xil bosqinlar, urushlar, qo'zg'olonlar ham sababchi bo'lgan bo'lishi mumkin. O'zbek tilining lug'atining boyish manbasi ikkita tarkibdan iborat bo'ladi. Ya'ni ichki imkoniyat hamda tashqi imkoniyatdan iborat. İçki imkoniyat bu nima? İçki imkoniyatda biz aynan o'zbek tiliga, ya'ni o'zbek adabiy tiliga shevalardan ham so'z o'zlashtirishimiz yoki o'zbek tiliga mansub bo'lgan turli xil so'z yasash usullari orqali ham so'z yasab, yana bir karra lug'atimizni boyitishimiz mumkin. Demak, ichki imkoniyat, ya'ni ichki manba degan bu o'zbek tiliga shevalardan so'z o'zlashtirish hamda yasash usullari orqali yasalgan so'zlarni ichki imkoniyat sifatida qaraymiz. Tashqi manbamiz esa bu boshqa tillardan, aynan bular bo'lishi mumkin qardosh tillardan yoki Hind-Yevropa oilasi tillaridan, umuman olganda chet tillardan ham kirib kelgan so'zlarni misol tariqasida ko'rsatib o'tishimiz mumkin. So'zlar har qanday holatda ikkita qatlamni tashkil qiladi. Bular demak, o'z qatlam va o'zlashma qatlam hisoblanadi. O'z qatlam bu o'zbek tilida, ya'ni o'zimizda mavjud bo'lgan so'zlar hisoblanadi. Har bitta tilning o'ziga xosligi mavjud bo'lganidek, jumladan o'zbek tilining ham o'ziga xos belgilari mavjud. Bu xususda sal keyinroq to'xtalib o'tamiz. O'zlashma qatlam esa bu bizga turli xil tillardan kirib kelgan so'zlar, bular arabcha, fors, tojikcha yoki umuman olganda rus tili va rus tilining ta'sirida kirib kelgan yana bir qancha so'zlarni misol tariqasida ko'rsatib o'tishimiz mumkin. O'z qatlam. Demak, o'z qatlam bu o'zbek tiliga mansub bo'lgan, ya'ni boshqa tillardan kirmagan, aynan o'zimizning lug'atimizda mavjud bo'lgan so'zlar hisoblanadi. O'zbek tilida o'ziga xos bo'lgan so'zlarning o'ziga xos qonun qoidalari, grammatik belgilari ham bor albatta. Demak, misol uchun qarindoshlik tushunchasini bildiruvchi ota, ona yoki o'g'il, qiz, bola so'zlari yoki inson gavdasini ifodalovchi bosh, ko'z, quloq, tish so'zlari yoki hayvon, parranda, shunga o'xshash mayda mavjudotlarning nomlarini bildiruvchi ot, tuya, qo'y yoki boshqa dehqonchilik va bog'dorchilikka tegishli bo'lgan bug'doy, arpa, tarvuz va boshqa so'zlar ham aynan o'zbekcha so'zlarimiz hisoblanadi. Bundan tashqari, o'zbek tilining o'ziga tegishli bo'lgan ayrim bir qonun qoidalari bor. Misol uchun, sof o'zbekcha so'zlarda so'zlarimizning boshlanishi hech qachon r, l, v va bo'g'iz undoshi h bilan boshlanmaydi. Yoki nominativ, ya'ni mavhum xarakterdagi lug'aviy birliklar, undovlar, taqlid so'zlar albatta bundan mustasno. Fonetik qurilishida sirg'aluvchi j tovushi hamda bo'g'iz undoshi ishtirok etmaydi. Yoki sof o'zbekcha so'zlarimizning oxirgi tovushlari e yoki o lilar bilan hech qachon tugamaydi. Albatta yana undov va taqlidlarimiz bundan mustasno.
yoki so'z tarkibining o'rta bo'g'inlari unli tovushlar bilan hech qachon boshlanmaydi. So'zning bosh va oxirgi bo'g'inlarida undoshlar esa qator kelmaydi. Faqatgina bir bo'g'indan iborat bo'lgan ayrim bir taqlid so'zlarimiz yoki bir bo'g'inli otlar albatta bundan mustasno. Ya'ni sof o'zbekcha so'zlarda ham ayrim bir qator undoshlar kelib qolishi mumkin. Bular rt, st va lt undoshlari qatorlashib kelishi mumkin. O'zlashma qatlam. O'zlashma qatlam asosan 3 ta tarkibga bo'linadi. Bular arabcha o'zlashmalar, fors-tojikcha o'zlashmalar hamda rus tili va rus tili ta'sirida bizga kirib kelgan so'zlar hisoblanadi. Arabcha o'zlashmalarning kirib kelishiga sabab bo'lishi bizga barchamizga ma'lum. Arab tilidan kirib kelgan so'zlar bilamiz tarixdan O'rta Osiyoga 8-chi asrlarda arab istilosi uyushtiriladi va shu bilan birgalikda ularning dini bilan birgalikda, ya'ni islom dini bilan birgalikda so'zlar ham iste'molga kirib keladi. Va o'z-o'zidan arabcha o'zlashmalarning o'ziga xos belgilari mavjud. Jumladan qator unlilarning kelishi yoki qo'sh unlilarning ishtirok etishi, sirg'aluvchi j tovushining faolligi yoki asosda tutuq belgisining faolligi yoki diniy turli xil tushunchalarimiz. Bular albatta arabcha o'ziga xos belgilar sanaladi. Fors-tojik tilidan kirib kelgan so'zlarning ko'proq bizning o'zbek tilimizga qorishib ketishiga sabab esa asrlar davomida fors-tojiklar bilan o'zbeklarning qo'ni-qo'shni bo'lib yashashi, bitta davlatda istiqomat qilishi o'z-o'zidan bu tildagi so'zlarning o'zbek tiliga kirib kelishiga sababchi bo'lgan. Rus tili va rus tilidan kirib kelgan so'zlar esa o'z-o'zidan bizga ma'lum, O'zbekistonda rus tili, ya'ni har qanday ta'lim yo'nalishlarida ikkinchi til sifatida yoki ingliz tiliga mansub fransuz tili yoki shunga o'xshagan tillar bilamiz, O'zbekistonda ta'limda ikkinchi va uchinchi xorijiy tillar sifatida o'rgatiladi. Va o'z-o'zidan bu davlatlar bilan iqtisodiy siyosiy aloqada bo'lganligimiz sababli bu tilga mansub bo'lgan so'zlar ham bizning lug'atimizga qarib singishib ketgan. Biz yana kelgusi darslarimizda o'z qatlamdagi va o'zlashma so'zlar, aynan arabcha so'zlar, fors-tojikcha so'zlar va rus tilidagi so'zlarni qanday holatda ajrata olamiz? Bu uchun alohida darsimiz qo'yilgan. Ana o'sha jarayonda sizga bu haqida to'liq ma'lumot beriladi. E'tiboringiz uchun rahmat.